Chery Arrizo 6 Pro avtomobiliga propan gaz o'rnatib berdik. 47 litrlik tabletka gaz ballon запаска ni o'rniga идеальный holatda taylab, шумка larni qilib, chiroyli holatda bitirib berdik. Под kapot qismiga original gaz jihozlardan foydalanganmiz. Блок управления miz Avans 32 ga 4 Yevropa gaz, original Polsha блок управления bo'ladi. Reduktorimiz Tomasetti Nordic 609, итальянский original reduktordan foydalanganmiz. Форсунка miz Rail 2 o'mli, bu ham итальянский originali, 100% original gaz jihozlari bo'lgan. Xo'p, kimga shunday metan propan установка xizmatlari kerak bo'lsa, xizmatlar bo'yicha ekranda raqam qoldiramiz. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Har qanday turdagi avtomobillarga metan propan установка xizmatlarimiz mavjud.